Biza почти olti xil, yetti xil mahsulotni olib kirsak, u mahsulotlarimizni ichida bitta tarvuzimiz o'zini yaxshi ko'rsata olmadi. U ham bo'lsa Edenia kompaniyani gigant navi yaxshi chiqmadi. Qolgan tarvuzlarimiz hammasi chempion darajada. Tarvuzni o'zi ham bomba ekan. Uni bitta natijasini ko'raylik. Natijasiga bitta baho beraylik. Bismillah. Voy, mashalloh. Qaranglar bu tarvuzni. Voy, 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 zo'r kelibdi-ku bu ham. Voy, voy, mana tarvuz. Mana. Mana shu haqiqiy super bomba bola. Ha. Kasalliklarga chidamli, o'zini juda zo'r ko'rsatib beradigan Avalon kompaniyasi super bombasi. Mum bilan talashadigani yo'q почти desak ham bo'ladi. Chempionlarning ichida chempion tarvuzlari. Mana rangi ham to'q kelgandek, o'zini ham to'ni to'qroq kelar ekan va natijalari juda ham go'zal ekan. Inshaalloh bu tarvuzimizni ham 2027 yil eng trend tarvuzlardan qilamiz, xudo xohlasa.